Farg'onaning Neftchi klubida 2 nafar legioner futbolchi ko'rikdan o'tmoqda. Biri esa hujumchi. Aytishlaricha bu 2 legioner futbolchini ham klub bosh murabbiyi Levchenkoning shaxsan o'zi taklif qilgan. Qarshining Nasaf klubi esa Husayn Norchayevni ortga qaytarmoqda. Bu masala deyarli hal bo'lgan. Nasaf klubida yana bir ajoyib xabar. Belarusiya chempionatidan legioner chorlangan. Bu masala ham yaqin orada ochiqlanadi. Assalomu alaykum. Shahlovchi kanaliga xush kelibsiz. Yigitlar videoga like tugmasini bosib qo'ying. Bugungi dasturimiz boshlandi. Sportos xodimi Yahyoxo'janing Telegram kanalida yozilgan xabarga ko'ra, Neftchi jamoasi ko'rigida bo'lib turgan 2 legionerdan biri markaziy hujumchi. Aytishlaricha, bu transfer amalga oshsa, Neftchi o'tgan mavsumda muammo tug'dirgan hujum chizig'ini to'liq berkitadi. Levchenkoning shaxsan o'zi tanlagan forvard yaxshigina shov-shuv ko'tarishi aytilmoqda. Bu ma'lumotni bergan odam o'tgan mavsumda Surxonga kelgan Nemeli Superligani yondirishini ham aytgandi. Ammo ishonmagandim. Qani kuzataylikcha deya yozgan Sportus xodimi Yahyo Xo'ja. Qarshining Nasaf klubi ham Husayn Norchayevni ortga qaytarmoqchi. Husayn Norchayevni ortga qaytarish borasida Nasaf katta ishni amalga oshirdi. Masala esa deyarli hal bo'lgan. Futbolchi katta musobaqalar oldidan o'yin amaliyotiga ega bo'lgan holda yaxshi formada bo'lishni istaydi, deya yozadi Yahyo Xo'ja o'z Telegram kanalida. Voqealar rivojini esa albatta birgalikda kuzatib boramiz. Navbatdagi ma'lumotlarga ko'ra, Belarusiya chempionatidan Nasaf klubi yana bir hujumchini olib kelmoqchi bo'lmoqda. Albatta, bu haqida to'liq ma'lumotni navbatdagi dasturimizda berib o'tamiz. Hozircha bu masala to'liq ochiqlangani yo'q. Albatta, aniqlik kiritgan holatda navbatdagi dasturimizda batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Yigitlar, bugungi dasturimizga yetkazib bergan xabarlarimiz siz uchun qiziqarli va foydali o'tgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videoga like tugmasini bosib qo'yishni albatta unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, albatta bizning keyingi dasturlarimizda o'tkazib yubormaysiz. Like tugmasini bosgan akalarimizga esa o'z minnatdorligimizni bildirgan holatda bugungi roligimizga yakun yasaymiz. Xayr, salomat bo'ling.